Endi sababi nuzulini ham bilish kerak. Sababi nuzuli degani bir oyatda hukm tushgan. Nima sababdan tushdi shu? Shuni bilish kerak. Mana shuni bilmaganligidan juda ham ko'plab odamlar adashadi. Shunga bir misol keltiraman. Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim va man lam yahkum bima anzalallohu fa ulaika humul kafirun deydi. Kim Alloh taolo nozil qilgan ilohiy qonun qoida bilan, Qur'on bilan hukm qilmasa, ular kofirdirlar deyapti Alloh taolo. Turibdi, ochiq oydin mana ma'nosi shu. Kim Allohning hukmi bilan hukm qilmasa, Alloh taolo nozil qilgan joriy shar'iy hukm bilan hukm qilmasa, u kofirdir deyapti. Shu so'zni sizga bittasi aytadi. Aytsa siz bunga javob bera olmaysiz, chunki buni javobini ko'pchiligimiz bilmaymiz. Sanoqligina ahli ilmlargina biladi xolos buni javobini. Darrov shu oyatni topish kerak, topib tafsirini o'qish kerak. Tafsirini o'qisangiz, deyarli hamma tafsirlarda aytib qo'yibdiki, bu oyatning nozil bo'lish sababi yahudiylar bo'lgan. Yahudiylarning ichida bittasi zino qilib qo'ygan. Zino qilib qo'ysa, yahudiylarning o'zlarining kitobida Tavrotda o'limga mahkum qilinar ekan. Ular xiyla ishlatishni boshladi. Madina munavvarida musulmonlar bilan aralashib yashaydi. Hozir dedi, buni o'ldirib yuborsak bo'lmaydi. Undan ko'ra dedi, ana u borib Muhammadni bir boplaymiz. Mana u shunaqa qilib qo'yibdi, sen jazolagin deymiz. U qani qanaqa jazolar ekan? Shu bilan jazodan qutulib ketadi degan ma'noda kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga mana shunaqa shunaqa ishni qilibdi. Shuni siz jazolang deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Tavrotlaringda nima deb yozilgan dedilar. Ya'ni zinokorning jazosi Tavrotda nima deb bayon etilgan desalar, ular haligi Tavrotga shunda qo'lini qo'ydida o'limga mahkum qilinadi degan oyatni o'qimasdan yuqorisidagi boshqa oyatni o'qidi. O'sha joyni yashirdi. Uni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilmagan edilar, yonidagi bir islomni qabul qilgan yahudiy sahobiy, ya Rasululloh ayting qo'lini olib tashlab o'qisin dedilar. Qo'ling tagidagini ham o'qing deganidilar, tagidagini o'qisa haligi zinokor o'limga mahkum qilinishi to'g'risida Tavrotda oyat bor ekan. Shuni yahudiylar yashirib turib musulmonlarni aybdor qilish ma'nosida zino qilgan jinoyatchi yahudiyni musulmonlarni hukmi bilan hukm qilmoqchi bo'lyaptida. Keyin Alloh taolo oyat nozil qildiki, kim Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmasa u kofirdir. U yahudiylarga tushgan bu. Yahudiylarni aytayapti Alloh taolo. Tavrotdagi oyatni yashirib Alloh nozil qilgan oyat bilan hukm qilmasdan o'zingcha ijtihod qilib, o'zingcha hiyla nayrang qilib, firibgarlik qilib hukm qilsang kofirsan deyapti Alloh taolo. Endi buni nima deyapti hozirgi ba'zi bir adashgan toifa, xavorijlarning avlodlari, bardavomchilari shuni bizga tatbiq qilyapti. Sizga, bizga, bizga hammamizga tatbiq qilyapti. Senlar deyapti, Allohning hukmi bilan hukm qilmayapsan, kofirsan deyapti. Bu oyatni nima uchun nozil bo'lganini bilasanmi desang, nima farqi bor deydi. Alloh aytayapti-ku, Allohning hukmi bilan hukm qilmasang kofirsan deyapti. Yana qaytib shu tafsirni o'qiymiz endi. Salaf ulamolarimizni mana shu oyatga karimaga yozgan tafsirlarni o'qisak, sahobiy ikromlardan shu oyatni tafsirida kelyaptiki, bu yerda kim Allohning hukmi bilan hukm qilmasa kofirdir deganda, Allohning hukmini inkor etgan holatda hukm qilmasa kofirdir degan ma'no bor deyaptilar. Allohning hukmi turibdi. Ha? Allohning hukmini inkor etgan holatda siz boshqa hukm bilan hukm chiqaryapsiz. Shunda Alloh asrasin kofir bo'lib qolasiz. Lekin Allohning hukmi turibdi. Ular aytayaptiki, hozir o'sha bizga da'vo qilayotganlar, masalan, mana o'g'ri deyapti. O'g'rini Qur'oni Karimda qo'li kesilish kerakmi? Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma degan. O'g'ri erkak, o'g'ri ayolni qo'llarini kesinglar degan Alloh taolo. Qur'onda turibdi. Senlarda O'zbekistonda deyapti masalan, o'g'irlik qilsa nima uchun qo'li kesilmaydi? Sen imom xatiblar shunga indamasdan o'tirsanmi, hamman kofirsan deyapti. O'zbekistonda o'g'irlarni qo'li kesilmayotganligi uchun men, siz hammamiz kofir ekanmiz. Nimaga desa, Allohning hukmi bilan hukm chiqarilmayapti. Biz shunga indamasdan o'tiribmiz. Go'yo ularning nazda bu rozi ekanligimiz, senlar ham kofirsan deyapti. Hoy baraka topgin, sen adashyapsan. Shuncha insonim bir masjidda jamlanib turib, Allohga ibodat qilib turgan holatda Qur'ondan tilovat qilib tursa, ularni kofir demagin.
bu sözün ağır söz bu, ağır gap. Ertaga cevap verişin qiyin bo'ladi desek, mana oyatda bor-ku. Men oyatga amal qilyapman deyapti. Oyatning tafsirini o'qi, sahobi ikromlar nima deyaptilar? Inkor etgan holatda amal qilmasa deyaptilar. Masalan, birorta odam mendan kelib, mana so'raganlaring bo'lsa aytinglar, birortalaring. Domla shariat bo'yicha o'g'rini qanday jazoga tortiladi desa, shariat bo'yicha qo'li kesiladi deyman men. Birortalaring bormi? Men bor so'raganimda qo'li kesilmaydi, qamaladi deb aytgansiz. Domla deya olasizlarmi birortalaring? Deya olmaysizlar. Chunki men bu gapni aytmayman.